Assalamu aleyküm, hürmetli Sanat ve Medeniyet Enstitüsü Milli Qoşiqçilik Kafedrası talebeleri hamda kanalning a'zolari. Ushbu kunda yurtimizda hukm surayotgan koronavirus tufayli rejadan tashqari ta'tilda bo'layotgan talabalarimizga online tarzda ders o'tmoqlikni ixtiyor etdik. Qo'limizdan kelgancha shu talabalarimiz ushbu ta'tilda bekor yurmasliklari uchun vaqtdan unumli foydalanishlarini maqsad qilib, ularga online tarzda ashulalarini yuborishni ozgina bo'lsa-da shu kunlardan foydali ishlar bilan mashg'ul bo'lmoqligini ma'qul topdik. Mana hozir men Farg'ona Toshkent maqom yo'llariga, Mumtoz yo'llariga kiruvchi Toshkent irog'i ashulasi ustida ozgina gapirib o'taman. Toshkent irog'i ashulasi bu irog' ladiga xos ashula. Bu shashmaqomda ham irog' sarohi bor, irog' deyiladi, irog' maqomi bor. Bu shashmaqom Buxoro shashmaqomi deyiladi. Avvalo Farg'ona Toshkent yo'lidagi mumtoz ashulalar ham musiqa olimlari o'rtasida bu chor maqom deb ham yuritiladi. Bu shu Buxoro shashmaqomiga o'xshatish tarzida chor maqom ham Farg'ona Toshkent yo'lida yaratilgan asarlar deyiladi. Shu mumtoz yo'nalishga, asarlarga, Farg'ona Toshkent yo'liga mansub bu Toshkent irog'ini miskin so'zi bilan ijro etiladi. Xalqimiz ichida juda mashhur ashulalardan bo'lib qolgan. Shu ashulani avvalo hozir ashulasini aytib beraman. Qolaversa zarurat joylarida ashuladan keyin ozgina so'zlari ustida ham ozgina mashg'ul bo'lamiz. So'zlarini ham ozgina tahlil qilgan bo'lamiz. Oh, John.
yavrumdan hey canım, sadağından hey yavrum, hey asirimdir yüzün durmadan cevap göz ağır neyley. Ana kündün ağırdır din bulak dur dağır neyley. Yeter gelsin mahrem yok, kızım ispar diyen neyley. Malumat fil sakınsın, il ala güftar diyen neyley. Geçin min ağır namus diyen uşar ben ağır. Isler mey, oh yonay, oh yonay, hey yonay, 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 hey yonay. Ah.
Bu aşullarını bana sizlerine ihtiyarınızı icra kılıp verdim. Şimdi bana kolumuzdan gelince şunu az yine gazalının üstünde bir fikir yürütsek. Gazal bu ilacı barıca halkçıl kılıp yazılıyam. Bu gazal demeyimiz avala bu bunu sözleri ancak halkçıl, adli sözlerden ibaret olup Muhammed Uslubi'de yazılgan asar hisoblanadi. Mana kısaca endi sizlarga ozgina sharhlab berishga harakat qilaman. Manam majnuni ishq do'stlar kibir layloni izlarman. Jamoli gul sochi sunbul ko'zi shahloni izlarman. Bu sunbulni bilasizlar bir o'simlikga endi o'xshatyapti shu sochni. Ajab bir tira dil durman. Qamar simoni izlarman. Bu yerda tira dil durman ma'nosi o'tdi ko'nglim qorodir. Bir ma'yuz g'amginman. Shu ko'nglimni yoritguvchi bir oy yuzlini izlarman degan ma'noda kelyapti. Mani ishqida zor etgan qadizebonni izlarman. O'shanda ofati jon shuhi beparvoni izlarman. Asiri gül yüzü durman, cahan gülzarını neyley? Ana küngülünü aldırdım, bulek dildarını neyley? Deyurga siri mahram yok, buğan izharını neyley? Malamet kılsa kılsın il alel güftarını neyley? İl malamet kılıp tursaya da, ben bari bir şu ahdimden kayıtmayman. İl ne yapırgen yapı, menge hech qanday ta'sir qilmaydi. Qizig'i yo'q menga bu elni gapirgan gapini. Men ishqimi oldida bu xalqni gapini e'tiborga olmayman degan ma'noda gapirilyapti. Kechibman ori nomusdan o'shal barnoni izlarman. Baribir shu barnoni izlayman degan ma'noda yozilyapti. Yoronlar bir parivash ishqning devonasi bo'ldim. Yoronlar bir parivash ishqining parivash degani bu parilarga o'xshash, chunki go'zal ma'nosida buni yozilyapti. Berib barbod aqlimni xirat begonasi bo'ldim. Endi bitta barbod bu yo'qotmoqlik ma'nosida, boy bermoq ma'nosida bo'lyapti. Aqlimni boy berib shu aqlga begona bo'ldim degan ma'noda yozilyapti. Ko'rib husni chirog'ini yonib parvonasi bo'ldim. Ko'rib husnini bir chiroqqa o'xshatyapti. Chiroqqa parvona bilasizlar, kapalak bor parvona chiroqning atrofida uchadi. Yorug'likni atrofida pirpirlab uchadigan parvona bor. Shunga o'xshatyapti o'zini. Netay miskin kabi xalqiy jahon afsonasi bo'ldim. Miskin kabi nima qilay endi? Jahonni afsonasi bo'ldim, el og'ziga tushdim. El meni tunu kun meni endi el og'zida gapiradigan bo'lib qoldi degan ma'noda gapirilyapti. Jununim ayb qilmanglar, mahi anqoni izlarman. Jununim degani endi telbalik, aqldan ozganlik ma'nosida meni shu aqldan ozganimni aybga qo'shmanglar. Men faqat shu topilmaydigan, yetib bo'lmaydigan anqo, mahi anqo degani topilmaydigan,
ko'rib ham yetib ham bo'lmaydigan bir go'zal bir yorni endi izlayapman degan ma'noda keladi. Mana sizlarga ushbu ashulani ijrosi bilan qo'limizdan kelgancha sizlarga ozgina g'azalni tahlilini qilishga harakat qildim. Mana bu ijroni qo'limdan kelgancha ijro qilib berdim. Bu sizlarga bir qo'llanma sifatida bo'ladigan umiddaman. Shunga suyangan holda ushbu ashulani Toshkent irog'i ashulasini uyda o'tirgan holda, uydan chiqmay hozir kunda sizlarni boshqa ishlar jalb qilmayotgan paytda shu ashulani o'rganib, kelajakda xalqimizga chiroyli bir xonanda sifatida kelajakda xalqimiz uchun chiroyli ijro qilib berishlaringizni tilab qolaman. Rahmat, salomat bo'linglar.